Nimasi bor? Болгарка lar bilan yuradi hozir. Болгарка. Temir qafasdan ham yeb ketadi. It qulub haligi bittasi katak qilib, kodli qulub borib uradigan. Aynaqani qo'yibdi-da, iti kelib qarab o'tiraveramizda. U tulki kelsa ochib berar ekan. O'sha 20, 30, 17, 12 qilib terib hali birovgacha bor qulubni ochib berar ekanda tulki kelsa. Qo'yga bo'ri kelsa ko'tarib devordan ovutib, o'sha so'ydi bo'yigacha ko'tarib borib, aka bu safar sal oriqroq bo'lib qoldi. Keyingi Ramazonda keyin bitta chiroyli qilib beraman. Ha, aytdim haligi it uyga qochib kirganda. It kirib sandalga o'tirib olibdi. Oq sariqdan kelgan itimish. O'zini itiga o'xshamish bo'yvoshiyu, it oq sariqmishda. Bizni it targ'iladi deyaveramish. It qilaverib ovoz chiqmasmish. O'ta qo'rqib ketganda ovoz pardalar yopilib qolgan-da. Keyin tashqariga qarab bala qilaveramiz. Tashqariga chiqsa ena bola bu.